Do'stlar bilan men o'sha XXX va bugungi videomizda biz Chunkda tirik qolamiz. Bu Chunk esa o'zimizni yerimizni chuqurligi bilan teng. Teng, hop. Va bu Chunk o'zimizni yerimiz bilan teng, do'stlar. Mana, lekin agar bu yerdan tushib ketsak ham cheksizlik. Mana bunaqa suvlarga sakrab tirikchilik qilsanglar bo'lmaydi endi. Unaqa bizga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, bo'lmasa qani unda boshladik. Nima bo'ldi o'zi? Xo'p, demak, ovqatlarimiz ham tayyor. Bu yerda cheksizlik. Suv bormi? Qani? Uhu, suv bor ekan, do'stlar. Voy, ay. Kasallik qilsak bo'lmaydi endi suvga sakrab. Ey, ye, ебать. Ah, va nihoyat buni ham to'g'irlab oldim. Нормально bo'ldi. Qon asablarim buzilib ketdi buni. Xo'p, do'stlar, endi bu yerda hozir tushish keraklikka kiradi. Endi biz qaydandir olmos topib tushishimiz mumkin, lekin cheksizlik. Qani sakraylikchi, ko'rib olamiz. You didn't have to cut me off. That we were nothing. Uy, olmos bor ekan. Olmos bor ekan, ey, olmos bor ekan. Birovlar mayda olmos bor ekan. Bu tomonda. Ha, mana shu yerda olmos bor ekan. Xo'p, unda kuchayishni boshlashimiz kerak. Xo'p, ve tilim kelmayapti. Okey, mana shu sakkizta daraxt yetadi. Hop, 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 hop. 32 ta chiqdi, нормально, bittadan chiqsa. Bersak. Ham yasa olishimiz kerak. 12 ta yasa olsak har holda yetadi. Hop, hozir. Ey, men tushib ketishim, meni divanimga kerak bo'lsa. Нормально, katta endi qani oxirigacha o'ynaymizda. 16 ta normal. Endi anavi barakalli qo'yinglar o'zi. Uy, tushib ketma. Aslo, aslo qo'rqitmang meni, братишка. Normal, bitta. Qo'lda o'ldiraman endi sifatni. Shu yerda mol qo'yib qo'ygan ekan, sen insofli odam ekan. Cheka ko't. Cheka ko't deyapman. Ha, нормальный. Ey, ahmoq. Normal, 3 ta bo'ldi, yetadi. Hop, biz endi echki yasaymiz, kirpichga. Hop, endi nima edi, nima edi? Ha, anu. Demak, yasab bir kunimizni kechirishimiz kerak. Hani kunimizni kechirishimiz kerak. Chiroyli qilish uchun bizga normal sariq kerak. And I'll do anything, I'll do whatever it takes to. Yellow bag. Qo'cha qolibdi. Sizda yellow bag bor. Ey, isqirt. Ke, sevishasan men bilan. Okey, mana. Ну, yut, normal, normal. Zo'r bo'lyapti. Так. Uzr, братчик archga. Ey, mana shu o'tlarni olib tashlay, yoqmayapti menga. Yaxshi bo'ldi endi. Cheksizlikka tushib qo'yamizmi? Ey, братчик. Suv ichmayman, do'stlar, lekin bo'lmaydi, bo'lmaydi. Yanami? Va nihoyat, hop. Yanamcha pul qo'yish o'radi. Ey. Братчик, ana bolasini tushirardim hozir. Bechara ketdi. Ey, tovuq uchadi. Mana uchib ketdi, yuttiribdi uni. Insofsiz. Ha, sen ham tushib ketasan-da, boru. Qara. Seni qutqaraman. Seni qutqaraman deb o'zim oldim. Ana mol. Seni qutqaraman deb o'zim halok bo'lmay. Ha. Pishirib yeyman. Normal. Ha, sen ertamatamni men bilan romantika qilyapsanmi? Bale. Hop. Endi yana sen men bilan romantika qilgani kelyapsanmi? Yedirab. Sevishib olinglarmi? Yo'q. Menga go'shing kerak, go'shing kerak. Isqirtlar, mana shu yerda ham sevishasanlarmi? Meni uyimda bir sevishmaysizlar. Yo'q, ana shu. Нормально. To'rttaga, to'rtta, to'rtta, to'rtta. Laser boot. Oyoq kiyimim kiyib oldim. Yarashdimi qaranglar, yangi krossovka oldim. Nike bu, Nike. Nike ko'ryapsizlarmi do'stlar? Mana Nike ko'ryapsizlarmi? Mana Nike do'stlar, mana originalniy Nike ko'ryapsizlarmi? Просто jigar rangidan oldim. Originalniy Nike. Men Adidas kiymayman-da do'stlar. Вообще Adidas kiymayman. Nike legenda. Nike legenda deb komment yozib olasizlar. Agar Nike sizga yoqsa, sizga Nike yoqadimi? Yoqsa yozib yuborasiz komment. Mayli. Hop, o'sha Nike model bo'lsa, okey. Mana bunday qo'yaman. Normalniy, normalniy. Yediramiz. Okey. Hop. Ey, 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 ey. Mana shu yerda olmos bormi? Olmos. To'xtang, men sizga bitta kanalni tavsiya qilmoqchiman do'stlar. YouTube kanalida meni bitta obunachim bor, Muhammad Rizo bilan. Uni kanaliga obuna bo'lsanglar, kam olmaysizlar. U Roblox hamda Minecraft videolarini chiqaradi. Uni orzusi esa 1K bo'lish. Uni 1K bo'lishiga yordam beraylik. Obuna bo'linglar do'stlar. O'ydat, o'ydat. Ey do'stlar, bilmasdan ham tushib ketib bo'ladimi odam, ey? Mayli unda. Xo'p. Xo'p do'stlar, sizlar bilan maqsadimiz do'stlar, ushbu changda bir kun yashab qolish edi. Va biz bungacha mana bunchalik kuchayib oldik. Shungacha kuchayib oldik. Xo'p, unda agar keyingi qismini chiqishini keyingi qismini ko'rgisi ko'radiganlar shu video 20 ta likedan so'ng keyingi videosi chiqadi do'stlar. Va ungacha biz нормальный roq kuchayamiz, do'stlar. Mayli unda, xayr.